Mevani sotib berdik. Aya, uryapti. Nima sen uryapsan? Yaxshi. Aya, hali teganim yo'q-ku. Bambardino, krokodilo. Ambulatoriyaga admin bo'lishdik. Oldingdan qora mushuk o'tib ketdi. E, naql yo'q, e. Alo. Alo. Mollarga o't berdingmi? Ya. Aya, aka, mollarga o't bermabdi. So'kinishni ham o'rganyapti, buyini deb so'kyapti. Meni bilaman, buni buvasi-yu. Bilmasam. Nima edi bu? Onajon, sizga niyat qilgandik. Xolajinni olib beramiz, mana. Xolajon, assalomu alaykum. Ke bolam? Ko'chada xolodilnik turuvdi. Uyga narsalarni olib kirganimizcha yo'q bo'lib qolibdi. Ko'rmadingizmi? Ha, hayvonlar. Yo'q, ona aytdim men. Mencha bo'lsa ham vijdonim bor-u, baribir g'alati bo'ldim. Ve o'g'irlamaylik desam, yo'q, ona aziz, ona mo'tabar, ona. Yo'q, men hayron qoldim-da. Bolangiz o'g'ri bo'lib ketayotgan.